Azizlar, 9-2 yangi savollarimiz keldi. Variantlarimiz ko'p, azizlar. Sizlar ham variantlarni olib keldik yine. Kostyumchiklar har xil. Yine har xil variantlarimiz bor. Yine taza chaponlarimiz geldi, azizlar. Dumko chiroylari geldi. Yine Neye dedim buna? Dum qo'shiroylari geldi. Ulguringlar, oq qoralar so'raganlaringiz geldi yine. Uzun variantlarimiz geldi yine. Olib olib tashlang. Yine. Uzun variantlarning har xil variantlari geldi. Yine erkak chaponlar geldi. Har xil variantlarimiz. Yine sizda so'ragan chaponlarimiz geldi. Assalomu alaykum. Tamam, yaxşı. Yine.